Assalomu alaykum, Nomon aka, yana bir marta. Assalomu alaykum, bizlarni eshitib turgan barcha vatandoshlarga Uyash mentorlik loyihasini navbatdagi qismiga xush kelibsizlar. Bugungi mehmonimiz Nomon aka Jo'rayev, O'zbekiston Moliya vazirligida faoliyat yuritgan va hozirda Yaponiyada tahsil olayotgan akamiz. Xush kelibsiz Nomon aka. Assalomu alaykum. Qadrli yurtdoshlar, hamkasblar, akalar, ukalar. Rahmat Jo'rayev aka mana taklif qilib, shu mentoringga taklif qilganlaring uchun. Agar bugungi mentoring mavzusiga to'xtaladigan bo'lsak, o'sha moliya tuzumi, ya'ni bugun shu moliya vazirligini tuzilmas haqida shu aytib bermoqchi edim va shu bilan birga o'sha davlat tashkilotlarida qanday qilib karyera qilish, o'ziga xos xususiyatlari va shu bilan birga mana bu tanishuvda aytib o'tganingizdek, Yaponiyada stipendiya yutib, grant yutib, mana shu yerda hozir o'qiyapman. Shu haqida qisqacha aytib bermoqchi edim. Katakon, rahmat Nomon aka. Bugungi mavzuyingiz juda ham qiziq. Bugungi mavzumiz juda ham nima deydi? Hali hozirgacha bo'lmagan sohalarni qamrab olgan, ya'niki o'sha moliya vazirligida ishlash, davlat strukturasida karyera qilish sohasida bo'lgan, lekin ayniqsa shu moliya yo'nalishida bo'lmagan. Va menimcha O'zbekistondan kelajakda Yaponiyaga kelmoqchi bo'lgan vatandoshlarimiz uchun ham kerakli ma'lumotlar olish imkoniyatiga ega bo'lishadi, chunki bugun o'sha siz bosib o'tgan yo'lni mentor sifatida aytib bersangiz barchaga foydali bo'ladi. Demak, Nomon aka, bo'lsam siz tomonidan birinchi taqdimotni o'tkazsak va ikkinchi qismda savol javob ko'rsak. Yaxshi. Yana o'zimni tanishtirib o'tsam, meni ismim yaqinda qo'shilganlarga, meni ismim Jo'rayev Nomon, shu men Moliya vazirligini davlat byudjeti departamenti boshlig'i o'rinbosariman. Shu bilan birga byudjet jarayoni metodologiyasi boshqarmasi boshlig'i bo'lib ishlayman. Agar bugungi kun mavzusiga to'xtaladigan bo'lsak, shu boyagi yuqorida aytib o'tganimdek, bu uch qismga bo'ldim. Ya'ni O'zbekiston Respublikasi moliya strukturasi, ya'ni Moliya vazirligi haqida qisqacha ma'lumot beraman. Shu bilan birga davlat tashkilotlarida karyera qilish, ya'ni o'zim misolimda aytib o'tmoqchi edim. Va uchinchisi, Yaponiyaga qanday stipendiya yutib olish yoki grant yutib olish haqida qisqacha aytib bermoqchi edim. Agar birinchisi aytadigan bo'lsak, o'zimdan boshlasam to'g'ri bo'lardi. Men shu 2004-yil, 2008-yillar Toshkent moliya institutini kredit iqtisod fakultetiga o'qiganman. O'sha kredit iqtisod fakulteti, ya'ni boshqacha nomi bu bank ish hisoblanadi. Keyin shu agar ko'pchilikda gaplashganimizda aytishardi, nima uchun seniki sohang bank ishi-yu, lekin sen moliya vazirligida ishlaysan. Chunki ko'pchilik endi bilishadi, moliya vazirligi bu davlat moliyasini boshqarish, ya'ni byudjet mablag'larini nima deydi, taqsimlash sohalar bo'yicha asosan shu asos vazifani bajaradi. Bank ishi esa, ya'ni banklar esa bu biz bilamizki, bu xususiy sektor, ya'ni tadbirkorlikka qaratilgan. Ko'p savol berishadi. Endi agar bunga to'xtaladigan bo'lsa, nima uchun men bu sohaga kelib qolganim? Shu 2006-yil bizda shu 2-kursda institutda shunday imkoniyat berilardi, siz xohlagan joyda borib malaka oshirishingiz mumkin. Shunda men endi baribir bu o'zidan o'zi yoqib bor bo'lmaydi, ya'ni bir ayrim akalarimiz o'sha yerda moliya vazirligida ishlagani uchun shu sohaga mendan bir qiziqish bo'lgan o'sha paytda. Keyin borib shu Chilonzor moliyasi, ya'ni Toshkent shahar hokimiyati Chilonzor tumani moliya bo'limiga tajriba orttirish uchun, ya'ni praktikaga o'sha yerga borgandim.
va taqdir taqozosi bilan o'sha yerda shu ish qanday desam ko'nglimga yoqib qolganligi uchun man o'sha yerda yana harakat qildim. Praktika tugagandan so'ng ham o'sha yerda qolib ishlab, ya'ni o'qishdan keyin borib ishlab o'sha yerda faoliyatimni davom ettirdim. Bu endi borib o'qigan, ishlagan paytimda man ya'ni rasmiy ishlamaganman, ya'ni oylik anlatalarsiz faqat shu ish o'rganish uchun qolib borib ishlaganman va 2008 yil fevral oylarida edi, ya'ni aniq nima deb bitirish payti bo'lganligi uchun menda ya'ni shu sohada qolamanmi yoki bankka borib ishlaymanmi degan aniq nima deydi variantlar bo'lgan va men o'shanda moliya sohasini tanlaganman. O'sha fevraldan boshlab ya'ni rasmiy ishlashni boshlaganman. Keyinchalik rasmiy jihatda 1,5 yil ishlab 2009 yil moliya vazirligiga ya'ni e'lon bo'lgan ishga olish bo'yicha va o'sha yerda o'sha tanlovda qatnashib ya'ni muvaffaqiyatli o'tganman moliya vazirligiga va 2009 yildan beri to hozirgi kunga qadar shu moliya vazirligini davlat byudjeti departamentida birinchi toifali hisobchidan tortib to hozirgi ya'ni pozitsiyamgacha ishlab kelmoqdaman. Endi buni orada yana shuni aytib o'tish mumkin, 2015 va 2017 yillar shu bank moliya akademiyasini magistraturasida ham o'qiganman. Endi hozir aytib o'tilgan, hozir shu 20-chi yildan boshlab men shu Yaponiya hukumati tomonidan, ya'ni MEX deyiladi, o'sha ta'lim, madaniyat, sport va fan vazirligi stipendiyasini yutib oldim va hozirda shu grant asosida GRIPS, ya'ni National Graduate Institute for Policy Studies, ya'ni siyosatshunoslikni o'rganish milliy universitetida o'qimoqchiman, tahsil olmoqchiman. Endi agar yana ish faoliyatim haqida gapirib beradigan bo'lsam, shu Moliya vazirligining faoliyatining ustuvor vazifalari bu asosan shu iqtisodiy o'sishni barqaror yuqori sur'atlarini iqtisodiyot va ijtimoiy sohaning moliyaviy mutanosibligini ta'minlashda, davlatning ijtimoiy majburiyatlarini to'liq va o'z vaqtida bajarishda, yirik investitsiya loyihalarini moliyalashtirish va mamlakatning mudofaa qobiliyatini mustahkamlashda moliya organlarining rolini oshirishga yo'naltirilgan yagona davlat byudjet siyosatini amalga oshirishdir. Ya'ni qisqacha qilib aytadigan bo'lsam, endi bu nima deydi, nazariya hisoblanadi. Agar o'zimiz tilda mana iqtisodchilar gaplashganimizda, Moliya vazirligi bu fiskal siyosat bilan shug'ullanadi, Markaziy bank esa monetar siyosat bilan. O'zi ikkita siyosat bor, o'sha shular bilan shug'ullanadi. Endi Moliya vazirligini bundan tashqari ko'p funksiya vazifalari bor, ya'ni bu asosiy baribir yadrosi bo'lib bu davlat byudjeti davlat byudjetini boshqarish hisoblanadi. Ya'ni bunda biz bilamizki davlat byudjeti strukturasida respublika byudjeti va mahalliy byudjetlardan iborat. Bular o'rtasidagi ya'ni oldi berdilar bular byudjetlari munosabatlar hisoblanadi. Shundan kelib chiqib Moliya vazirligi yana bir funksiyasi shu byudjetlari munosabatlarini takomillashtirish, ya'ni davlat byudjetiga qo'shimcha manbalarni jalb etish, keyingisi shu soliq tizimini izchil takomillashtirib borish. Ya'ni ayrimlarda savollar ham tug'iladi, nima uchun Moliya vazirligi ham bor, davlat soliq qo'mitasi ham bor, bularni farqi nimada deb aytishadi. Moliya vazirligi ham soliq siyosati bilan shug'ullansa, davlat soliq qo'mitasi ham shu soliqlar bilan shug'ullanadi. Farq shundaki, davlat moliya vazirligi shu davlat byudjetiga kelib tushadigan soliqlarni siyosati bilan. Ramon aka, ozroq uzilish bo'lyapti sizda ovozingizda. Shu agar
Endi yaxshi mı? Ha, yaxshi bo'ldi. Soliq tizimida, ya'ni davlat byudjetiga kelib tushadigan daromadlarni Moliya vazirligi soliq siyosatini yuritadi, ya'ni bu stavkalarni belgilash, soliq bazasini aniqlash bo'yicha shular bilan olib bo'ladi. Soliq qo'mitasi esa asosan bunda shu soliq ma'murchiligi bilan shug'ullanadi. Farqi shunda bo'ladi. Endi agar keyingi funksiyasiga o'tadigan bo'lsak, Moliya vazirligi bu mamlakatning moliya bozorlarini rivojlantirish bo'yicha davlat siyosatini amalga oshirishda ishtirok etish bevosita. Keyingisi shu davlat moliya siyosati sohasida kadrlar tayyorlash. Undan keyingisi buxgalteriya hisobi va hisobotining yagona metodologiyasini shakllantirish va amalga oshirish. Shu bilan birga auditorlik faoliyatini tartibga solish. Undan keyingisi esa shu byudjet tizimidagi byudjet mablag'larini maqsadli hamda oqilona foydalanishdan davlat moliyaviy nazoratini amalga oshirish hisoblanadi. Ya'ni bizda Moliya vazirligida shu davlat moliyaviy nazoratini amalga oshirish bo'yicha departament bor. Bu nomi ham sinxronni, ya'ni davlat moliyaviy nazoratini boshqarish nazoratini amalga oshirish departamenti hisoblanadi. Undan keyingi funksiyasi bu fuqarolarning pensiya ta'minoti sohasida davlat siyosatining asosiy yo'nalishlarini ishlab chiqish. Ya'ni siz bilan biz bilamizki, hammamiz shu ma'lum bir ish davrimiz tugagandan keyin pensiya chiqish huquqiga egamiz va shu huquqlarimizni, ya'ni yoshligimizda ishlab topgan pullarimizni shu qariganimizda, ya'ni pensiyaga chiqqanimizda o'shalarni olish, ya'ni to'lagan davlat ya'ni pensiya byudjetdan tashlab pensiya jamg'armasiga to'langan to'lovlarimiz hisobiga. Keyingi funksiya bu sug'urta munosabatlari barcha qatnashchilarning huquq va qonuniy manfaatlari himoya qilinishini ta'minlashdan iborat. Bu ushbu funksiyani bizda Moliya vazirligini tarkibida sug'urta bozorini rivojlantirish agentligi bor, ya'ni o'sha agentlik tomonidan amalga oshiriladi bu funksiya. Shu bilan birga bundan tashqari boya yuqorida aytib o'tdim, yana ko'plab funksiyalar mavjud. Bu o'sha davlat xususiy sheriklikni rivojlantirish bo'yicha yoki bo'lmasa davlat asillik darajasini belgilash, ya'ni afinaj kompaniyalari yoki ruxsat shu o'sha qimmatbaho metallar va qimmatbaho toshlar bilan shug'ullanish bo'yicha davlat siyosatini amalga oshiruvchi palatamiz bor, o'shani funksiyalari ham qo'shiladi. Agar keyingi slaydga o'tadigan bo'lsak, keyingi slayd mana taqdimotda ko'rishingiz mumkin Moliya vazirligini bu markaziy apparatining tashkiliy tuzilmasi hisoblanadi. Bunda tashkiliy ya'ni markaziy apparatda faqatgina shu Moliya vazirligini tarkibiga bevosita kiradigan departamentlar kiritilgan. Ya'ni shunda ko'rishingiz mumkin, Moliya vazirligida vazir tomonidan boshqariladi. Unga ya'ni Moliya vazirligi hay'ati bor. Bu hay'at kollegiya deb aytiladi ruschalab. Bunda barcha hududlarimizdagi moliya boshqarmalari boshliqlari, ularning o'rinbosarlari va boshqa moliya xodimlaridan iborat bo'lgan hay'at hisoblanadi. Moliya vazirligida shu bilan birga kotibiyat bor. Bu kotibiyat vazifasi vazirga yoki vazir o'rinbosarlariga kerakli umumlashtirilgan, tahlil qilingan ma'lumotlarni yetkazib berishdan iborat. Moliya vazirligining yana keyingi daraja rahbariyatiga to'xtaladigan bo'lsak, Moliya vazirligida 8 ta vazir o'rinbosarlari mavjud. Shulardan biri vazirning birinchi o'rinbosari, qolganlari vazir o'rinbosari hisoblanadi. Bu yerda hozir ko'rishingiz mumkin 7 ta, 8-inchisi esa bu o'sha boya aytganda davlat xususiy sheriklikni rivojlantirish agentligi direktori, shu bilan birga Moliya vaziri o'rinbosari ham hisoblanadi. Bu agentlik davlat markaziy apparatiga kirmaganligi uchun u Moliya vazirligi tizimiga kiradi. Ushbu slaydda yo'q. Endi vazirning birinchi o'rinbosariga yuklatilgan vazifalardan kelib chiqib, ya'ni u boshqaradigan departamentlarga bo'lingan. Bu asosan birinchi vazirga hozirgi kunda iqtisodiyotda O'zbekiston iqtisodiyotida olib borilayotgan islohotlarning muhim islohotlar bo'yicha departamentlar hisoblanadi. Ya'ni bu tarif siyosati va davlat korxonalarini isloh qilish departamenti.
Oxirgi kunlarda ko'pchilik endi O'zbekiston xalq ko'pchiligi kuzatib bormoqda shu davlat aktivlarini boshqarish agentligi tomonidan qo'yilayotgan davlat korxonalari shular bilan bevosita ishlaydigan departament hisoblanadi. Keyingi departament bu davlat ishtirokidagi tijorat banklarini isloh qilishni muvofiqlashtirish departamenti hisoblanadi. Yana shuni aytib o'tmoqchimanki, O'zbekistonda ham mana shu davlat banklari ulush salmog'i katta, ya'ni bu o'sha ipoteka bank, xalq banki, mikrokredit, bular soni adashmasam 8 ta va o'shalardagi ulushlarni ya'ni boshqarish bo'yicha shu departament shug'ullanadi. Hozirgi kunda bu sohada ham ya'ni davlat ishtirokidagi tijorat banklarini transformatsiya qilish, ya'ni xususiylashtirish bilan bog'liq ishlar ketmoqda. Ushbu departament bevosita ushbu ishlar bilan shug'ullanmoqda. Endi keyingisi esa bu arzon uy joylar qurish, davlat maqsadli dasturlar muvofiqlashtirish va moliya bozori vositalarini rivojlantirish departamenti. O'tgan yili xabarlaring bor, o'sha ya'ni ipoteka krediti sohasida juda ham katta o'zgarishlar bo'ldi, ya'ni davlat byudjetidan tijorat banklariga yetarlicha mablag'lar ajratilmoqda, ya'ni uni kelgusida shu fuqarolarga ipoteka kreditlarini ajratish bo'yicha ya'ni boshlanish badallarni to'lash bo'yicha. Keyingi o'rin bozor bu quyidagi departamentlarni boshqaradi, ya'ni kredit qiladi. Bu davlat byudjeti departamenti hozir qaysi men ishlab turgan departament. Endi nomidan ma'lumki, o'sha davlat byudjeti departamenti asosan shu davlat byudjetini endi qisqaroq aytadigan bo'lsak, taqsimlashdan iborat, ya'ni o'sha ma'lum bir sohalar bor, ma'lum o'shalar bo'yicha ularni ulardan kelib tushgan buyurtnomalar asosida o'sha sohalarga qancha pul ajratilish bo'yicha tegishli vazirliklar bilan ishlaydigan boshqarma hisoblanadi. Ya'ni bu bilan shu bilan birga bu byudjetlar va munosabatlarni ham tartibga soluvchi funksiyasi bor. Ya'ni o'sha qaysidir viloyatlarga misol uchun eshitgan bo'lsalaring kerak, ayrim viloyatlarimiz bor donorlar hisoblanadi, ayrimlari bor, ayrimlari esa donor oluvchilar hisoblanadi. Ya'ni bular Toshkent viloyati, Navoiy viloyati, bularda ya'ni Navoiy kon metallurgiya zavodi bo'lganligi uchun yoki Toshkent viloyatida ya'ni ishlab chiqarish katta zavodlari mavjud bo'lganligi uchun bu viloyatlar donor hisoblanadi va bulardan respublika byudjetiga, ya'ni respublika soliq kelib tushadigan respublika soliqlari hisobidan boshqa viloyatlarga, ya'ni bu o'sha Surxondaryo bo'lishi mumkin yoki Sirdaryo viloyati, Namangan viloyati kabi viloyatlarga ularni, ya'ni o'sha viloyatlarni xarajatlarini qoplash uchun ma'lum bir miqdorda respublika byudjetidan ajratib beradigan transferlarni tartibga soladi. Keyingi boshqarma esa, ya'ni departament bu xalqaro moliyaviy munosabatlar departamenti hisoblanadi. Xabaringiz bor, oxirgi yillarda O'zbekiston Respublikasi barcha yo'nalishlarda xalqaro moliya institutlari bilan yoki xalqaro tashkilotlar bilan ya'ni o'zaro manfaatli kelishuvlar tuzilmoqda. Shu ya'ni bu o'sha davlat byudjetiga jalb etiladigan xalqaro moliya institutlarining kreditlari bo'yicha rasmiylashtirish, o'sha kelishuvlarni, shartnomalarni bo'yicha shu departament amalga oshiradi. Keyingi departamentimiz bu makroiqtisodiy tahlil departamenti hisoblanadi va bu departament davlat byudjeti bilan bevosita ishlaydi. Ya'ni o'sha O'zbekiston Respublikasining makroiqtisodiy ko'rsatkichlari, ya'ni davlat byudjetiga bog'liq bo'lgan makroiqtisodiy ko'rsatkichlarni tahlillarini tahlil qilishdan iborat bo'ladi. Keyingi bu bo'lim hisoblanadi. Bu bo'lim endi o'sha pandemiya, ya'ni COVID-19 bilan bog'liq bo'lganligi uchun bu bo'lim o'tgan yili tashkil qilindi, ya'ni inqirozga qarshi kurash jamg'armasi mablag'larini boshqarish bo'limi
ya'ni xabaringiz bor, bu COVID-19 pandemiyaga qarshi, ya'ni uning salbiy oqibatlarini oldini olish borasida shu inqirozga qarshi kurashish jamg'armasi tashkil etilgan edi. Bu jamg'armani boshqaradigan bo'lim hisoblanadi. Keyingi vazir o'rinbosari bu soliq bojxona siyosati va daromadlarni prognozlashtirish departamenti, ya'ni boya aytib o'tganimizdek, bu o'sha soliq siyosatini amalga oshiradigan departament hisoblanadi Moliya vazirligida. Keyingi departament o'sha buxgalteriya hisobi, audit va sudyot boshqarmasi. Hozirgi kunda ushbu departament tomonidan ham bir qator islohotlar amalga oshirilmoqda. Bu shu MSFO deydi, ya'ni moliya hisobotlarining xalqaro standartlar bo'yicha, ya'ni международный standart finans uchot, bu o'sha davlat ulushi bor korxonalar yoki bo'lmasa yirik aksiyadorlik jamiyatlari tomonidan olib borilayotgan buxgalteriya hisobini tartibga soluvchi, ya'ni standartlash bilan shug'ullanadigan boshqarma hisoblanadi departament. Keyingi vazir o'rinbosari ya'ni ijtimoiy sohani kurirut qiladi. Bunga shu ta'lim, fan va madaniyat tarmoqlarida byudjet siyosati departamenti, sog'liqni saqlash va sport sohalaridagi byudjet siyosati departamenti, aholini ijtimoiy himoya qilish va davlat ijtimoiy xizmatlari tarmoqlarida byudjet siyosati departamenti va oxirgisi shu davlat organlari, prokuratura va sud tizimi faoliyatini moliyaviy ta'minlash departamentlarini kurirut qiladi. Endi bu o'sha departamentlarning nomidan kelib chiqib, bu ushbu departamentlar o'sha tarmoq vazirliklar, ya'ni bu agar ta'lim bo'ladigan bo'lsa, o'sha oliy ta'lim yoki bo'lmasa xalq ta'limi vazirliklari bilan bevosita ishlaydi. Ya'ni ushbu sohalarda olib borilayotgan islohotlarni moliyaviy tomondan ta'minlash va o'sha shu islohotlarni amalga oshirish qancha mablag'lar ajratilishini hisob-kitob qiluvchi departament hisoblanadi. Qolganlarga unchalik to'xtab o'tirmayman, chunki nomidan ma'lum va oxirgisiga agar to'xtalaymiz, bu davlat organlari, prokuratura va sud tizimining faoliyatini moliyaviy ta'minlash departamenti, ya'ni bu shu ya'ni vazirlik, idora, qo'mitadagi ishlayotgan barcha, shu bilan birga prokuratura va sud tizimidagi tashkilotlarini moliyaviy ta'minlash departamenti, ya'ni bular shu vazirlik idoralarini ya'ni faoliyatini yuritish uchun qancha mablag' kerakligini, ya'ni xodimlar sonidan kelib chiqib, ularning buyurtmalariga asosan hisob-kitoblar qilingan holda byudjetda mablag'larni nazarda tutuvchi departament hisoblanadi. Keyingi vazir o'rinbosari shu yuqorida aytib o'tish esdan chiqdi. Shu Moliya Vazirligini har bitta hududda o'zini ya'ni boshqarmalari bor. Boshqarmalari agar boshqaruv, ya'ni menejmentga to'xtaladigan bo'lsak, ya'ni vertikal jihatdan bu hududlar Moliya Vazirligiga bo'ysunsa, gorizontal jihatdan bular hokimiyatga bo'ysunadi, ya'ni hokimiyatning bo'limlari yoki boshqarmalari hisoblanadi. Shu hududiy moliya boshqarmalarini ular bilan bo'ladigan munosabatlarni tartibga solish bo'yicha hududlar moliyasi departamenti shug'ullanadi. Keyingi departament bu davlat rivojlantirish dasturini moliyaviy ta'minlash departamenti, ya'ni bunda davlat rivojlantirish dasturlari bor. Bular biz endi qisqacha moliyachilar aytganda invest dasturlar bor, ya'ni bu qurilishga oid obyektlar bor, katta katta o'shalarni moliyaviy tomonidan ta'minlash departamenti shug'ullanadi. Keyingisi shu iste'mol bozori, transport, aloqa, turizm sohalari moliyaviy tartibga solish departamenti hisoblanadi. Bu ham o'sha transport, aloqa yoki turizm sohalarini faoliyat yuritadigan shu vazirlik qo'mitalari bilan birgalikda shu sohani moliyaviy ta'minlashni amalga oshiradi. Va keyingisi shu uy joy kommunal xizmat ko'rsatish sohasi moliyaviy tartibga solish departamenti hisoblanadi. Bunda shu kommunal xo'jalikni moliyalashtiradi, asosan shu vazirlik tegishli vazirlik bilan ishlaydi. Shu bilan birga bu o'sha
viloyatlarda yoki bo'lmasa respublika darajasida obodonlashtirish tashkilotlari bor, o'shalar bilan ham bevosita ishlaydi moliya ma'lumotlarimiz. Keyingi vazir o'rinbosari bu ya'ni quyidagi bo'linmalarni kurir qiladi, ya'ni moliya vazirligi g'aznachiligi. Moliya vazirligi g'aznachiligi qisqacha aytib o'tadigan bo'lsam, bu asosan byudjet ijrosi bilan shug'ullanadi, ya'ni davlat g'aznachiligi ichida ikkiga bo'lingan, ya'ni shartli ravishda ikkiga bo'lingan. Bu ya'ni davlat xarajatlarini amalga oshiradi, ya'ni to'lovlarni amalga oshiradi va shu jarayonda davlat xaridlari, ya'ni barcha byudjetdan chiqib ketadigan xarajatlar, ya'ni to'lovlar, bular asosan shartnomalarga va shunga o'xshagan buyurtnomalarga asosan chiqib ketadi. O'sha buyurtma nomalarini rasmiylashtirish va ularni tartibga solish shu moliya vazirligi g'aznachiligiga yuklatilgan. Keyingisi departament, bu davlat ichki va tashqi qarzi departamenti hisoblanadi. Hozirgi kunda xabaringiz bor, bu ya'ni dolzarb muammo, ya'ni ko'p mana ijtimoiy tarmoqlarda aytiladi, qarzimiz oshib ketmoqda yoki davlat qarzi keskin ravishda ko'tarilmoqda degan ushbu masalalarni tahlil qilish, ya'ni mablag'larni kelishuvlarda, ya'ni o'sha xalqaro moliyaviy tashkilotlar bilan kelishish yoki bo'lmasa qancha miqdorda chiqarish, o'sha ya'ni davlat bondlari, ya'ni obligatsiyalarni chiqarish mana shu departament tomonidan amalga oshiriladi. Keyingisi esa bu yangi departament, ya'ni xalqaro reyting va indekslar bilan ishlash departamenti. Ushbu departament O'zbekistonni ya'ni qaysi indekslarda ishlarini to'g'ri yo'lga qo'yish yoki shu indekslarda yuqori pog'onalarni egallash bo'yicha chora-tadbirlarni ishlab chiqish va ularni muvofiqlashtirish bo'yicha shug'ullanadi. Keyingi vazir o'rinbosari quyidagi boshqarmalarni kurit qiladi, ya'ni bu agrosanoat majmuasi va atrof muhitni muhofaza qilish. Bu sohamiz endi O'zbekiston Respublikasi agrar respublika bo'lganligi uchun juda bir muhim boshqarmalardan biri, bu o'sha qishloq xo'jaligi, suv xo'jaligi yoki bo'lmasa o'rmon xo'jaligi, ya'ni o'sha sohalarda ishlashadi. Bunda asosan hozirgi kunda ushbu departament ish ko'paygan, chunki davlat byudjetidan o'sha qishloq xo'jaligini ya'ni qo'llab-quvvatlash maqsadida ko'plab subsidiyalar ajratilmoqda. Asosan shu subsidiyalarning hisob-kitobi, ularni berish tartiblari bilan ishlaydi. Bundan tashqari, ya'ni vazirga to'g'ri bo'ysunadigan departament bo'limlar bor. Buni endi ko'rishingiz mumkin, o'sha boyaga aytib o'tganimizdek, davlat moliyaviy nazorati departamenti, mudofa majmui huquq tartibot organlari, boshqa sohalar moliyalashtirish departamenti, oilaviy tadbirkorlik rivojlantirish departamenti va qolganlari esa bu o'sha administrativniy deydi, ya'ni admin, ya'ni moliya vazirligini tashkil etish, ya'ni ma'muriy jihatdan tashkil etish departament bo'limlari hisoblanadi. O'sha kadrlar bo'limi, ya'ni xodimlar bilan ishlash bo'limi yoki axborot texnologiyalari xavfsizligini ta'minlash bo'limi, ijro nazorati, ya'ni prezident qarorlari, oliy majlis qonunlari yoki bo'lmasa vazirlar mahkamasining qarorlar farmoyishlarini ustidan bajarilish bo'yicha ijro nazorati departamenti shug'ullanadi. Keyin axborot xizmati bor, ya'ni hozirgi kunda juda ham muhim rol o'ynamoqda, ya'ni moliya vazirligi tomonidan olib borilayotgan ishlarni xalqqa yetkazish va xalq bilan moliya vazirligi o'rtasidagi aloqani ta'minlamoqda. Shu bilan birga, ya'ni oxirgi kunlarda, shu oxirgi yillarda o'zbek tiliga katta ahamiyat berilmoqda. Shu munosabat bilan shu o'zbek tilini ya'ni davlat tili to'g'risidagi qonun hujjatlari ro'yobga chiqishini ta'minlash masalasi bo'yicha maslahatchi ham mavjud.
boya aytib o'tganimdan keyin bundan tashqari Moliya vazirligini tarkibiga kiruvchi alohida yuridik maqomga ega bo'lgan tashkilotlar bor. Bular o'sha davlat xususiy sheriklikni rivojlantirish agentligi, sug'urta bozorini rivojlantirish agentligi, keyin byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasi ijro etuvchi direksiyasi bor. Shu bilan birga ya'ni adashmasam shu 2 yil oldin qo'shildi davlat asillik darajasini belgilash palatasi. Endi agar Moliya vazirligining kadrlar siyosatiga to'xtaladigan bo'lsak, xabaringiz bor, O'zbekiston Respublikasida davlat xizmatini rivojlantirish agentligi ochildi, ya'ni 2019-yilda. Hozir ushbu agentlik, endi qisqa qilib aytadigan bo'lsak, Argus deyiladi, ya'ni o'sha Argus tomonidan davlat xizmatchilarini ya'ni o'sha ishga qabul qilish yoki ularni promotion ya'ni prodvigatsiya qilish bo'yicha shug'ullanadi. O'ylashimcha bu tizim shu kelgusida xodimlar bilan ishlash boshqarmasi bilan birgalikda ishlab, ya'ni shu davlat xizmatchilarini yagona bir tizim orqali boshqarishni nazarda tutadi. Ya'ni bu o'sha vazirlikka ishga qabul qilinayotganda nomzod to'g'ridan to'g'ri o'sha vazirlik yoki qo'mita yoki o'sha davlat idorasiga bormaydi, balki umum belgilangan testlar orqali qabul qilinishi mumkin. Ya'ni o'sha ishga qabul qilinishi mumkin. Shu kunlarda hozir yaqinda ham shu bo'yicha ma'lumot keldi. Ya'ni Moliya vazirligini 22 ta bo'sh vakant joylariga e'lon Argus, ya'ni o'sha davlat xizmatlari rivojlantirish agentligi tomonidan e'lon berildi. Bu degani kadrlar davlat xizmatlarini rivojlantirish agentligi xizmatini rivojlantirish agentligi tomonidan o'tkaziladi tanlovlar. Moliya vazirligida endi kadrlar siyosatiga to'xtaladigan bo'lsak, bunda o'z navbatida Moliya vazirligida kadrlarga alohida ahamiyat beriladi, ya'ni ularni bilimlarini oshirish, rivojlantirish tizimli ravishda yo'lga qo'yilgan. Chunki misol uchun har yili xalqaro moliya institutlari, ya'ni xalqaro valyuta fondi, Jahon banki tomonidan tashkil etilgan kurslarda Moliya vazirligi xodimlari bevosita ishtirok etishadi. Yani bundan tashqari o'zi vazirimiz Angliyada o'qiganlari tufayli barcha xodimlarni ya'ni rag'batlantiradi o'qishlar chet elda o'qish bo'yicha va qo'llab-quvvatlaydilar. Va misol uchun yaqinda hamkasblarimizdan biri Kolumbiya universitetiga kirishdi yoki bo'lmasa Buyuk Britaniyaning mashhur universitetlariga kirishdi va bu jihatda vazirimiz qo'llab-quvvatladi. Bundan tashqari Moliya vazirligi Koreya xalqaro hamkorlik agentligi, ya'ni KOIKA bilan yoki bo'lmasa JICA, ya'ni Yaponiya xalqaro hamkorlik agentligi, keyin va shunga o'xshash nima deydi hamkorlik, ya'ni xalqaro hamkorlik agentliklari bilan tesna ishlaydi, ya'ni o'sha ular tomonidan kelgan grantlarni ichki tanlovlar asosida o'tkazib, nomzodlarni tanlab, shu magistraturaga yoki aspiranturaga, doktoranturaga o'qishga yo'naltirishda, ya'ni tizimli ravishda ta'minlaydi. Endi agar Yaponiya stipendiyalari to'g'risida to'xtalib o'tadigan bo'lsam, yuqorida aytgandek bizda xodimlar bilan ishlash departamenti shu masala bo'yicha ishlaydi, ya'ni Moliya vazirligiga kelib tushgan barcha takliflar yoki o'qish masalasidagi
murojaatlar ular tomonidan ko'rib chiqilib, ichki komissiya tuzilgan holda tanlovlar o'tkaziladi va ushbu tanlovlarda muvaffaqiyatli o'tgan xodimlar o'qishga jo'natiladi. Endi Moliya vazirligida asosan hozirgi kunda Yaponiya bilan bog'liq 3 ta grant keladi. Ya'ni birinchisi bu Yaponiya hukumatining ya'ni MEX deydi, o'sha boyaga aytib o'tganmiz ta'lim, madaniyat, sport va fan vazirligi tomonidan beriladigan grant, ya'ni yosh rahbar kadrlar uchun YLP, ya'ni Young Leaders Program bo'yicha birinchisi bo'lsa, keyingisi shu GDS, ya'ni ko'pchilik shu nom bilan tanishadi. Bunda ham bu programma 2 yillik kurslarni taklif etadi. Buni GDS'da qiziq tomoni shu barcha sohalarda O'zbekistondan 2-2 ta nomzodlarni olib ketish, ya'ni Yaponiya universitetlariga o'qishga grantlar ajratiladi. Young Leaders programga to'xtalgan bo'lsak, bu o'sha O'zbekistondan faqat 2 ta yoki 3 ta davlat xizmatchisiga grant ajratiladi. Uchinchisi esa bu JISPA hisoblanadi, ya'ni Yaponiya va xalqaro valyuta jamg'armasi o'rtasidagi scholarship grant hisoblanadi. Bu faqatgina shu Osiyo davlatlari xizmatchilari uchun, ya'ni junior government officials deydi, ya'ni o'rta bo'g'indagi davlat xizmatchilariga hisoblanadi. Bunda shu mutaxassis yetakchi mutaxassisdan to bo'lim boshlig'igacha bo'lgan kadrlarga grantlar ajratadi. Yana buni agar sinovlariga to'xtaladigan bo'lsak, bu 3 ta programmani ya'ni yosh rahbar kadrlar uchun sinovlar asosan o'sha davlat boshqaruviga oid mavzular asosida savollar bilan o'tadi. Ya'ni bunda siz ya'ni boshqaruv, ya'ni O'zbekiston hayotidagi muhim boshqaruvga oid masalalar bo'yicha savollar beriladi va savollarga javob berasiz va shu bilan birga yozma imtihon bo'ladi. Ya'ni sizga ma'lum bir mavzu ajratiladi, o'sha mavzu bo'yicha o'zingizni fikrlaringizni yozib berishingiz kerak. Bunda barcha yozmaga ham suhbatga ham kamida 20 minutdan vaqt ajratiladi va bunda bevosita o'sha institutdan kelgan shaxs suhbat va yozma ishlarni amalga oshiradi. GDS'da esa bu bir qancha bosqichlardan iborat, ya'ni bunda ingliz tili bo'yicha, ya'ni IELTS'ga topshirishingiz kerak bo'ladi. IELTS'dan o'tganingizdan keyin birinchi etap bosqichdan o'tganingizdan keyin ikkinchi etapi shu matematika bo'ladi. Matematikadan o'tganingizdan keyin uchinchi bosqich bu O'zbekiston va Yaponiyadan kelgan tegishli shaxslar bilan suhbat o'tkaziladi va suhbatda muvaffaqiyatli o'tganlar shu 2 yillik magistraturada o'qishlari mumkin. Uchinchisi esa bu JISPA hisoblanadi. Bu ham 2 yillik va 1 yillik magistraturalarni taklif etadi. Bunda asosan e'tibor matematikaga qaratiladi, ya'ni bu ya'ni Moliya vazirligi va Markaziy bank xodimlarining bevosita ishtirok etishadi. Shuning uchun bu yo'nalishda talab asosan matematikaga e'tibor beriladi. Matematikadan bunday ya'ni sinovlar bir kunda bo'lib o'tadi, matematika va hamda intervyu bo'ladi. Ya'ni o'shalarda muvaffaqiyatli o'tganlar shu Yaponiyaning 4 ta universitetida qabul qilinishadi. Endi agar asosiy prezentatsiyamiz mavzusi shundan iborat edi. Shu bilan birga men yana
Moliya vazirligi tomonidan hozir amalga oshirilayotgan ishlar bo'yicha ozgina ma'lumot bermoqchi edim. Shu davlat byudjeti bosh boshqarmasida, ya'ni hozirgi davlat byudjeti departamentida ishlab turganimda, asosan biz byudjet ma'lumotlarining ochiqligi, shaffofligiga katta ahamiyat berayotgan edik. Chunki 2018-yilda biz prezident qarorini ishlab chiqib va tasdiqlandi. Ushbu qarorda byudjet ma'lumotlarini ochiqligi bo'yicha bir qator ishlar rejalarini belgilab olgan edik. Ya'ni bu shu ochiq byudjet indeksida ishtirok etish, fuqarolar uchun byudjet nashrini ishlab chiqish, hozirgi kunda bu narsalarni, shu nashrni, ya'ni byudjetni qisqa, sodda lo'nda qilib xalqimizga yetkazish uchun shu nashr ishlab chiqilmoqda. Keyin bundan tashqari open budget portalini ishlab chiqqanmiz. Bunda doimiy ravishda byudjet to'g'risidagi ma'lumotlar onlayn tarzda qo'yilmoqda. Yana keyingi yo'nalish bu o'sha inisiativni byudjet deydi, ya'ni participatory budget deydi, tashabbusli byudjet. Bunda asosan shu keng jamoatchilikni shu byudjet jarayoniga jalb qilish maqsadida, ya'ni byudjetdan ma'lum bir miqdor pulni ajratib va uni jamoatchilik fikri asosida, ya'ni jamoatchilik xohlaydigan yo'nalishlarga ishlatishni nazarda tutadigan tashabbusli byudjetni tashkil qilganmiz. Birinchi bosqichda biz faqatgina orttirib, rejadan orttirib bajarilgan tushumlar hisobidan, ya'ni kamida 10%ini shu jamoatchilik fikri asosida ishlatishni yo'lga qo'ygan bo'lsak, hozirgi kunda bunga yanada chuqurroq kirib bordik va mahalliy byudjetlarni, ya'ni o'sha mahall o'zimizni viloyatlarda yoki Qoraqalpog'iston Respublikasida yashab turgan mahalliy aholini ehtiyojlari, ya'ni ularning xohish istaklariga asosan yoki bo'lmasa qaysidir loyihalarni amalga oshirish uchun o'sha mahalliy byudjetlarni 5% miqdorida pul ajratiladi va bu o'sha yerda yashaydigan xalqni, ya'ni tanlov asosida o'sha loyihalarga yo'naltiriladi. Bu o'ylaymanki shu aholini, o'sha yerda yashayotgan aholini nima deydi, ehtiyojlarini qondirishga yordam beradi. Endi yana shuni aytib o'tmoqchimizki, oldingi byudjetimiz, ya'ni byudjetimiz pastdan tepaga bo'lgan bo'lsa, ya'ni pastdan ehtiyojlar bo'yicha buyurtmalar olib, ya'ni qancha xarajatlar kelib, qancha talab etilishi, mablag'lar talab etilishidan chiqib byudjet yasalgan bo'lsa, ya'ni qurilgan bo'lsa byudjetimiz, shu o'tgan yildan boshlab biz yuqoridan pastga qarab degan, ya'ni tepadan pastga degan tamoyil asosida byudjetni shakllantirishni nazarda ya'ni shakllantirishni boshladik. Bu nima degani? Ya'ni biz Moliya vazirligi tegishli soha tarmoq vazirliklari bilan birgalikda ularga byudjetda nazarda tutilgan mablag'larni cheklangan miqdor, ya'ni potolk, byudjetni potolk deydi, o'shalarni berish orqali berish va ular xohlagan nima deydi, zarur islohotlarga yo'naltirishni nazarda tutadi. Shu bilan birga bizda performance budgeting degan ya'ni dasturiy byudjetlashtirishga o'tmoqdamiz. Hali bu bo'yicha ishlar olib borilmoqda. Ya'ni hozirgi kungacha bizda byudjetdan ajratilayotgan mablag'lar smetni zatratni, ya'ni smeta tuzilgan. Masalan, misol uchun mana maktabda qancha mablag' kerakligini aniqlanayotganda uni oyliklari, shu maktabni saqlab turish xarajatlari, kommunal xarajatlari yoki konstavarlarni belgilab qo'yilgan va buni
smetaga qo'yilgan, smetalari ya'ni 12 oyga bo'lingan holda har bir qo'yilgan mablag'lar oyma-oy moliyalashtirib kelingan. Endi esa biz shu pulni berib, shuningdek ya'ni indikatorlar qo'yiladi, ya'ni mana shu yangi tizim bo'yicha, ya'ni qaysidir darajada natijaga yo'naltirilishi kerak. Ya'ni indikatorlar qo'yilgandan keyin o'sha byudjet mablag'lari shu indikatorlarni bajarish uchun ajratiladi. Yana bitta muhim yo'nalishlardan biri oldin davlat byudjetini shakllantirish, taqsimlashda markazlashtirilgan bo'lgan bo'lsa, hozirgi kunda biz buni ya'ni desentralizatsiyani amalga oshirmoqdamiz. Ya'ni mahalliy byudjetlarga ko'proq imkoniyat yaratyapmiz, erkinlik va ular mahalliy byudjetga kelib tushayotgan daromadlarni erkin tasarruf etish, ya'ni o'sha hududdagi muammolarni, ijtimoiy vaziyatdan kelib chiqib, o'sha mablag'larni kerakli yo'nalishlarga yo'naltirish bo'yicha erkinliklar berilmoqda. Endi shu orada endi o'zim tajribamdan kelib chiqadigan bo'lsak, o'sha mahalliy byudjetlarga biz, ya'ni mahalliy hokimiyatlarga vakolatlarni shunaqa erkin mustaqil tasarruf etish vakolatlarini beryapmiz. Shu bilan birga katta muammolar kadrlar bilan bog'liq bo'lmoqda, ya'ni o'shalarni tasarruf etishda kadrlarni ham nima deysam bo'lar ekan, parallel ravishda tayyorlashimiz kerak, chunki biz har bitta reformani qilayotganimizda, ya'ni barcha islohotlarni ularni to'g'ri olib borish kadrlarga bog'liq. Endi kadr masalasi bu hech kimga yangilik emas, buni hammamiz tushunamiz, chunki O'zbekiston tobora shu globallashuv jarayoniga qo'shilmoqda, ya'ni ochiqlik sari intilmoqda. Shu bilan birga ayrim sohalar ya'ni tor doirada bo'lib bormoqda. Oldingi yillarda bizda shu kim qaysi mutaxassislar umumiy bilimga ega bo'lsa, o'shalar shu jihatdan bizda qiyinchiliklar kelmoqda. Ya'ni tobora sohalarni ya'ni takomillashib, chuqurlashib borgan sari o'sha sohalarda alohida kadrlarni tayyorlash masalasi kelib chiqmoqda. Ya'ni oldingi yillarda biz umumiy sohada bemalol ishlagan bo'lsa, hozirga kelib bunday ishlash qiyinlashmoqda. Ya'ni har bir sohani chuqur bilimga ega bo'lgan kadrlarni tayyorlashimiz kerak. Shu muammolar yuzaga kelmoqda. Kattakon rahmat, Nurmon aka. Taqdimotingiz tugadi. Menimcha o'ylayman, aniq qilib o'zim ham o'ylamadim, ko'payib ketadi agar. Juda yaxshi bo'ldi. Bugungi siz mana shu aytib o'tgan mentoringda moliya vazirligi strukturasi, umuman O'zbekistondagi moliya tizimini qanday ishlash haqida batafsil ma'lumotga ega bo'ldik. Juda ham yaxshi men uchun, boshqa vatandoshlarimiz uchun ham qiziq bo'ldi deb o'ylayman. Ruxsatingiz bilan savol-javob qismiga o'tsak deyman. Hurmatli vatandoshlar, agar sizlarda savol bo'lsa, agar qo'lni ko'tarish tugmasini bosib e'lon qiling. Yoki izohda ham qoldirib yozib qoldirishingiz mumkin. Vatandoshlarimizdan savollar kelgancha, Nurmon aka, ruxsat bersangiz menda savol bor edi. Hozir bugungi kunda shu O'zbekistonda Moliya vazirligiga ishga kirish haqida so'ramoqchi edim. Aytib o'tdingiz, Argus degan tashkilot orqali hozir yangi tizim yo'lga tushyapti deb aytdingiz. Mana shu Argus orqali yoki umuman Moliya vazirligiga ishga kirish uchun qanday bilim va ko'nikmalar kerak? Yosh kadrlarimiz kirmoqchi bo'lsa shu ishga va O'zbekistonda turib kirishi uchun qanday talablar kerak, yoki Yaponiyada masalan moliya sohasini o'qiganlar bor yoki umuman Yaponiyada ta'lim olganlar moliya vazirligiga ishga kirmoqchi bo'lsa, agar qanday yo'l tutish kerak, shu haqida ma'lumot bera olasizmi?
Rahmat savolingiz uchun. Endi harakat qilaman javob berishga, chunki o'zingiz ham aytib o'tdingiz, ya'ni o'zim ham yana bo'yi yuqorida aytib o'tdim, shu kadrlar bo'yicha, ya'ni ularni davlat xizmatiga jalb qilish bo'yicha yangi tizim yo'lga qo'yilyapti. Bunda endi asosan testlarga bog'liq bo'ladi, ya'ni markazlashtirilgan holda amalga oshiriladi. Lekin markazlashtirish testlarga qatnashish uchun to'g'ri ma'lum bir darajada ko'nikma bilimlarga ega bo'lish kerak. O'ylaymanki, hozirda o'tgan safargi mentoringda ham aktuallika bilan ham gaplashganda ular ham shunaqa deb aytishdi, hozirgi yoshda ko'pchilik xohlaydi birdan vazirlikka yoki shu markaziy apparatda ishlashni xohlaydi. Lekin men o'zimni tajribamdan kelib chiqib aytadigan bo'lsam, imkon bo'lsa shu vazirlik yoki ya'ni studentskiy skameykadan kelganlar, ya'ni student bo'lib birdan men bu ma'nodaki umuman hali ish tajribasi bo'lmagan. Ish tajribasi bo'lmasdan turib vazirlik yoki markaz qo'mita yoki agentlikka kirish menimcha sal o'sha shaxsga ham qiyinchilik tug'diradi, chunki ma'lum bir ko'nikmani olish uchun iloji bo'lsa shu pastroqdan boshlash kerak. Ya'ni men o'zim misolimda aytadigan bo'lsam, shu Chilonzor tuman moliya bo'limida ishlab yurganimda asosiy ish jarayon shu hududlarda bo'ladi. Moliya vazirligida esa asosan siyosat yuritiladi. Ya'ni bu narsa qilinishi kerak, bu narsa qilinmasligi kerak degan narsalar bo'ladi. Haqiqiy ish esa shu hududlarda yoki bevosita shu ya'ni ijro etuvchi operatsionniy faoliyat bilan yuritiladigan tashkilotlarda bo'ladi. Demak, o'sha birdaniga ya'ni o'sha talaba bo'lgan kishi, demak, O'zbekistonda moliya sohasidan biror bir sohada ishni boshlasa yaxshi va undan keyin o'sha e'lonlarga qarab, demak, ekzamen va testlardan o'tib boriladi, shunday? Ha, shunday qilgan ma'qulroq, chunki mana o'zimda tajribamda ko'rdim, bizga ham xodimlar kelganda, shu to'g'ridan-to'g'ri universitetni bitirib kelganlarda ko'nikish 3 yildan 4 yilgacha amalga oshganda, ya'ni qilinayotgan ishni mohiyatini tushunib va undan keyin uni mohiyatini tushunib bo'lgandan keyin uni endi harakat qilish kerak, rivojlantirish kerak. O'shaning uchun mana shu jihatdan 3 yil 4 yil ko'p vaqt ketib qoladi deb o'ylayman. Agar ma'lum darajada ish malakasiga, ya'ni ish tajribasiga ega bo'lib kelsa, bu jarayon tezda bosib o'tiladi va shaxsda aytadi-yu, masalan, o'sha narsani his qilib, keyin o'shanga o'zini fikrini berib, ya'ni ilmini qo'shib, o'shani rivojlantirib ololadi. Rahmat, tushunarli. Yana shunga qo'shimcha sifatida so'ramoqchi edim. Hozir mana shu O'zbekiston moliya tizimida nomalarga sizning fikringizda qanday? Eng O'zbekiston uchun katta muammo nima deb o'ylaysiz va o'sha O'zbekistonning muammosidan kelib chiqqan holda siz mana hozir Yaponiyada tahsil olib turibsiz moliya sohasida. Yaponiyadan biz nimani olishimiz mumkin? Nima deb o'ylaysiz? Juda ham dolzarb aniq savol ko'tardingiz endi. Bizda hozirda Moliya vazirligida ham transformatsiya jarayonlari ketmoqda-da. Endi misol uchun takomillashtirib borilmoqda. Bizda asosiy muammo shundaki, bizda qaror qabul qilish, ya'ni qaror qilish bilan operatsion jarayon operatsion faoliyat bir-biri bilan bog'lanib ketdi. Ya'ni qanday ma'nodaki aniq bo'lindi, ya'ni bir-biri bilan bog'liq, ya'ni biz o'sha Moliya vazirligida tahlil olib borganimizda
Moliya vazirligini xodimlarining asosiy vaqti faqat hujjatlarni ko'rib chiqish, murojaatlarga javob berish, ya'ni operatsionniy deyitilnis bilan bo'lib qolgan. Ya'ni bundan tashqari o'sha ya'ni rivojlantirishga vaqt kam ajratilgan. Bu taxminan bir hisoblab ko'rganimizda 6%gina vaqtimiz, ya'ni ish jarayonining vaqtimiz bu rivojlantirishga qaratilgan. Moliya vazirligi. Demoqchimanki, biznes proseslarni, ya'ni jarayonlarni avtomatlashtirishimiz kerak. Reinjiniering orqali avtomatlashtirib, ya'ni operatsion faoliyatni iloji boricha avtomatlashtirsak, bizda vaqtimiz qoladi. Ya'ni o'sha sohamizdagi siyosat bilan shug'ullanish kerak. Demak, shu o'sha avtomatlashtirish, ya'ni ishni boshqarish tizimlarini Yaponiyadan o'rganish kerak deb o'ylaysiz. Ha, chunki agar mana misol uchun biz Yaponiya yoki shu rivojlangan mamlakatlar AQSh misolida qaraydigan bo'lsak, o'sha moliya vazirliklari ularda faqat siyosat bilan shug'ullanadi, ya'ni statistik tahlillar yo danilar, ya'ni ma'lumotlar orqali tegishli nima deydi, o'sha sohalarni rivojlantirish bo'yicha qarorlar qabul qilishadi. Bizda esa ko'pchilik shu qaror qiluvchi, ya'ni o'sha sohadagi qaror qabul qiluvchi insonlar, mutaxassislar ijro jarayoni bilan bog'liq bo'lib qolgan. Ya'ni operatsionniy faoliyat bilan, misol uchun xatga javob yozish yoki loyihalarni ko'rib chiqish bilan ko'p vaqtini o'tkazilmoqda. O'sha sohani misol uchun yangitdan rivojlantirish yoki oxirgi shu rivojlangan davlatlarni tajribalarini o'rganib, o'shalarni ya'ni tatbiq etishda qiyinchilik yuzaga kelyaptida. Masalan, Yaponiyalar misolida ko'radigan bo'lsak, ularda misol hamma narsa iloji boricha harakat qilingan, avtomatlashtirilgan, ya'ni avtomatlashtirishdan tashqari funksiyalar aniq belgilangan, kim nima ish qilishi va bunda operatsion faoliyatda to'plangan ma'lumotlar aniq va shu o'rinda o'z vaqtida yuqori qaror qabul qiluvchilarga yetkazib beriladi. Qaror qabul qiluvchilarda esa umumiy kartina ko'rinib, o'sha qabul qaror qabul qilishda yordam bo'ladi. Hozir bizda mana shu klassifikatorlarimiz bor yoki statistik ma'lumotlarni tasniflaydigan klassifikatorlarimiz bor. Ularni ham bir boshqatdan ko'rib chiqishimiz kerak. Shularni ko'rib chiqib, ma'lumotlarni ya'ni aniqligini oshirsak, o'ylaymanki nima deydi, bizda ham o'sish bo'ladi, rivojlantirish. Keyin shu bilan birga bizda tahlil kam, ya'ni analitika bilan kam shug'ullanamiz. Boyaga aytib o'tganimizdek, asosiy ishimiz faqatgina shu operatsionniy faoliyat bilan o'tib ketmoqda. Agar biz analiz bilan ko'proq shug'ullanib, tahlil qilib ko'radigan bo'lsak, o'ylaymanki, biz ham ishni yengillashtiramiz va bu ishlarimiz ko'proq samara beradi. Shularga rahmat. Bekzod aka Zakirov, men moderatorimiz, rahmat. Sizga savollaringiz bo'lsa. Assalomu alaykum, Nomon aka. Rahmat katta prezentatsiya uchun. To'g'risi o'zim rosa o'sha moliya vazirligining strukturasi haqida bilib o'rgangim kelgan edi. O'zi Yaponiya kirishdan oldin 2011 yillarda mana nimani moliya vazirligining ichida bilsangiz sug'urta kompaniyalarini nima qiladigan strax nadzor nima bor edi. O'shaning ichidagi anaqada assotsiatsiyada ishlagan edim. O'shanda borib kelib turardik moliya vazirligiga. Endi hozir aytganingizda ko'rib mana o'sha strukturani ichiga kiradi haqiqatdan ham degan narsa bo'ldim. O'sha mana bitta savol bor edi. Moliya vazirligi bizda haqiqatdan prestijli vazirliklardan bittasi hisoblanadi O'zbekistonda. Hozir aytganingizda ham ko'rsa bo'ladiki,
juda ko'p funksiyalarni o'z ichiga olganda Moliya vazirligi. Ya'ni bu narsa o'zi normal holatmi yoki abnormal g'alati holatmi O'zbekistoncha? Ya'niki juda ham shishib ketgan vazirlikka o'xshab tuyuldi deyman uchun, ya'niki bir 10 ta 15 ta bir organizatsiyani hammasini birlashtirib olib turib, juda katta narsani o'ziga olgandek tuyuldi. Ya'ni bu umuman O'zbekiston davlat tashkilotlari yoki O'zbekiston davlat strukturasi shunaqa. Ya'niki 20 taga yaqin vazirligimiz bor-da. O'zi Yaponiyani ko'radigan bo'lsak, 3 ta 4 ta vazirligini birlashtirib bitta vazirlik qilib qo'yganda, bizda O'zbekistonda 20 ta mahalla uchun bitta vazirlik, suv xo'jaligi uchun bitta vazirlik, yoki qishloq xo'jaligi uchun bitta vazirlik shunaqa bo'lib tashlang. Shu ma'noda bu normal holatmi yoki haqiqatan ham juda ham bir ineffektiv bo'lib turgan, o'zgartirish kerak, qaysidir funksiyalarni buzib o'rtib, taqator bo'ra olish kerak bo'lgan narsami? Va bu narsa O'zbekistonni ichida haqiqatan muammoligini tushunib yetirib turib, kelajakda shuni yaxshilash borasida bir nimadirlar bormi yo'qmi? Shu haqida bilgim kelib turibdi. To'g'ri ta'kidlab o'tdingiz. Moliya vazirligi, agar Moliya vazirligidan kelib chiqib aytadigan bo'lsam, Moliya vazirligining funksiyalari kengayib ketgan. Ya'ni buni qaytdan bilishimiz mumkin. O'ylaymanki, faqatgina Moliya vazirligi emas, boshqa davlat idoralarining ham funksiyalari kengayib ketgan. Buni o'sha O'zbekiston iqtisodiyotidagi davlatni aralashuvi kattaligi uchun deb o'ylayman. Shuning uchun bu funksiyalar kengayib ketgan. Agar misol uchun Yaponiya misolida yoki AQSh misolida ko'radigan bo'lsak, bu yerda ko'p vazirlik idoralar ayrim O'zbekistondagi vazirlik idoralari qilayotgan funksiyalarni outsourcinglarga bergan iloji boricha. Ya'ni bu endi hammamizga ma'lum, buni ta'kidlab shartnomasi deb o'ylayman, chunki outsourcingda berilgan xizmatlar bular foydaga qaratilganligi uchun o'ylayman, a'lo darajada, ya'ni harakat qilinadi shu tadbirkor tomonidan foyda olish maqsadida. Ya'ni samaradorlikka qaratilgan bo'lar. Moliya vazirligiga qaytadigan bo'lsam, biz adashmasam o'tgan yil oxirlarida o'tgan yil shu mart aprel oylarida xalqaro valyuta fondi bilan hamkorlikda Moliya vazirligini funksiyalarini qaytadan ko'rib chiqqanmiz. Ya'ni bu bo'yicha chora-tadbirlar rejasi ishlab chiqilgan. O'ylaymanki, xudo xolasa o'sha chora-tadbirlar rejasida qo'yilgan masalalarni hal qilgan holda nima deydi, ayrim funksiyalarni menimcha yoki outsourcingga berish yoki qaytadan ko'rib chiqish kerak bo'ladi. Misol uchun yana bitta misol, byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasi, endi bilasizlar, ko'pchilik rivojlangan davlatlarda bu alohida tashkilot hisoblanadi yoki xususiy sektorga berilgan. Bizda faqatgina shu davlat tashkilot sifatida saqlanib qolingan, ya'ni xususiy, ya'ni ixtiyoriy pensiyon fondlar mavjud emas. Va bu endi pensiya jamg'armasini aytadigan bo'lsam, buni tarixi qiziq bo'lgan, ya'ni nima qanday moliya vazirligida bo'lib qolgan bu byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasi, chunki adashmasam shu 2009-10 yillarda moliya vazirligida pensiya jamg'armasi bo'lgan, faqat u daromadlar bilan shug'ullangan, ya'ni pensiyalarni o'z vaqtida moliyalashtirishni daromadlar, ya'ni o'sha daromadlarni prognozlashtirish va daromadlarni o'z vaqtida tushishini ta'minlash bilan shug'ullangan. Pensiyalarni tayinlash, ularni to'lash esa shu o'sha paytdagi Mehnat vazirligiga yuklatilgan edi. Keyinchalik pensiya bo'yicha xarajatlar oshib ketganligi sababli, ya'ni har yil bilasizlar, byudjet tasdiqlanayotganda u keyingi yillarga ma'lum bir
parametrlar asosida belgilanadi. O'sha parametrlardan chiqib ketganligi uchun tahlillar o'tkazilgan. Nima uchun shunaqa xarajatlar oshib ketilmoqda keskin ravishda? O'rganishlarda shu ko'p xarajatlar qilinayotganligi yoki noqonuniy sarf xarajatlar yoki shu noto'g'ri tayinlanganlar hisobiga shunaqa xarajatlar oshib ketgan. O'shanda tahlil qilinganda aytishuvdi chap qo'l o'ng qo'l qoidasi, ya'ni o'ng qo'l yig'ib beradi, chap qo'l xarajat qiladi, bir-birini esa bir-biriga bo'ysunmaydi, ya'ni bir-biri bilan sinxronni ishlamaydi deb shundan kelib chiqib shu Moliya vazirligiga byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasi kiritilgan edi. Ya'ni shu xarajatlarni keskin oshib ketmasligi va noqonuniy xarajatlarni ham oldini olish maqsadida. Rahmat Nomon aka, yana bitta savol bor edi. O'zingiz aynan shu bo'limingiz bilan bog'liq byudjet masalasi bo'yicha O'zbekistonda. Marhamat. Masalan, ko'p nimalarda o'qiganmanki, aslida byudjet taqsimoti, ya'ni budget allocation juda ham bir tarafdan siyosiy masalada, qaysidir taraf. Ya'niki, turli xil vazirliklar, turli xil nimalar o'rtasida, Amerikada deysizmi, Yaponiyada deysizmi, masalan, taqsimlash qattadir bargaining power yoki nimagadir qarab turib, bu yerda o'yin qaysimasi siyosiy o'yin bo'ladi-da, ya'niki, qaysi nima kuchli bo'lsa, o'shanga ko'proq byudjet ajratiladi deganday ma'noda-da, ya'niki, masalan, Pentagon bo'ladigan bo'lsa, Amerikada defense nima, mudofa vazirligida ular ancha kuchi bor va lobbying, ba'zi lobby nimalar kuchlari bor, o'shanga muvofiq ravishda juda ko'p pul unga ajratiladi, ya'ni sal bir pul qisilmoqchi bo'lsa, nimadan mudofa vazirligidan. Har xil bu yerda nimalar bo'ladi? O'yinlar, ya'ni lobby o'yinlari bo'ladi. Shu ma'noda O'zbekistonda bu byudjet ajratilishi masalan qanaqa bo'ladi? Ya'ni bu vazirliklarning kuchiga bog'liqmi yoki bo'lmasa yo'q deb tepadan boyagi bosim bo'lib turib, yo'q, mana shuncha xarajatlaring bor, mana shuncha bo'ladi deb aytiladimi? Buni kim qiladi? Qanaqa bo'ladi shu byudjet nima taqsimoti bo'yicha? Ya'ni sal yashirin qoidalar dedimi yoki yozilmagan qoidalar qanaqa O'zbekistonda? Kim ko'p oladi yoki kim qanaqa oladi deyman. Endi Bezotga bu savolga javob beradigan bo'lsam, savolingizga byudjet taqsimoti to'g'ri, bu eng muhim jarayonlardan biri, buni shaffof qilish kerak. Ya'ni biz boya aytib o'tganimizdek, shaffoflik, ya'ni transparency bo'yicha ancha ishlar qilyapmiz. Bu bo'yicha kelgusida ham yana rejalarimiz bor. O'sha jarayonlarni qabul qilish bo'yicha, ya'ni oshkora qilish bo'yicha. Agar taqsimotga keladigan bo'lsak, O'zbekiston byudjeti endi solishtirib ko'rsangiz, bizniki Qozog'iston yonimizda qo'shni Qozog'istondan ham kamdi. Aholimiz ko'p. Asosiy taqsimot bu byudjetni xarajatlarini rejalashtirishda bizda normativlar bor. Ya'ni nechtadir misol oddiyroq tushuntiradigan bo'lsam, byudjet tashkilotlari bor. Ya'ni maktablarni olib ko'radigan bo'lsak, bir 10 mingga yaqin maktabimiz bor. Har bitta maktabda o'ziga yarasha uni nechtadir sinf bo'lsa, ya'ni bolalar soniga qarab maktablar belgilanadi. Bolalar sonidan kelib chiqib sinflar belgilanadi. Ya'ni sinflar bo'yicha normativlarimiz bor. 25-35 oralig'ida bo'lishi kerak har bitta sinf. Undan keyin sinflarga qarab o'qituvchilarni dars soatlari kelib chiqadi. Dars soatlaridan kelib chiqqan holda ularning oyliklari belgilanadi. Shu bilan birga bolalar soniga qarab rahbariyatni direktor va uning o'rinbosarlari shtat birliklari belgilanadi. Ko'rib turibsizki, har bittasida o'zining normativlari bor, ya'ni qonuniyatlari. Misol uchun, agar shu maktabni saqlab turish xarajatlariga to'xtaladigan bo'lsak, unda ham belgilangan nechtadir svet yoqadigan quyichatillari bor, nechtadir isitadigan qozonxonasi bor yoki bo'lmasa qanchadir elektr energiyasini iste'mol qiladi. Shunga o'xshagan har bittasining normativlari bor. O'shalar bilan belgilanganda ularda smeta tuziladi. Endi qarang, bu xarajatlar majburiy xarajatlar, ya'ni ko'p davlatlarda
byudjetni ko'rib chiqilayotganda ular byudjetini ikkiga ajratishgan, ya'ni majburiy xarajatlar mandatory expandatory deydi. Ya'ni buni biz xarajatlarni qilishimiz kerak. Maktabdagi o'qituvchilarning oyliklarini berish yoki maktabni saqlab turish uchun bu majburiy xarajatlar hisoblanadi. Bu misol bilan nimaga olib boryapman? O'zbekistonning byudjeti asosan bu saqlab turishga bog'liq. Ya'ni hozir qo'limda aniq ma'lumotlar yo'q, lekin byudjetimizning 50% dan oshig'i bu oyliklarga yo'naltiriladi. Demoqchimanki, majburiy xarajat. Endi qaysidir qismi qoladi, o'sha qismi o'rtasidagi, ya'ni ustuvor yo'nalishlarga ishlatiladi. Ya'ni ustuvor yo'nalishlarga berilishi kerak. To'g'ri siz aytayotgandek, nima deydi? O'sha byudjet mablag'lariga bo'lgan talab kattaligi uchun vazirliklar o'rtasida o'ziga yarasha nima qilib bo'ladi, nima deydi? Tortishuvlar bo'ladi. Chunki hamma o'ziniga ajratilgan funksiya doirasida yoki qaysidir vazirlik rahbariga belgilangan funksiyalarni bajarish uchun baribir byudjet mablag'lari talab etiladi. Shu nuqtai nazardan bu bo'yicha o'ziga yarasha nima deysan, tortishuvlar bo'ladi. Endi tortishuvlar ham qanaqa tarzda o'tadi? Bu haliga bosim yoki anaqala bo'lmaydi. Bunda o'tiriladi. Yana bitta narsani inobatga olish kerak. Moliya vazirligi o'zi umuman davlat. Bu bitta katta korxona desak bo'ladi, katta korxona. Masalan, yuridik bo'limi bu bizda davlatda adliya vazirligi. Buxgalteriyasi bu moliya vazirligi. Ichki intizomni yo'lga qo'yadigan korxonada bu misol uchun ichki ishlar vazirligi. Xuddi shundan kelib chiqadigan bo'lsak, Moliya vazirligi bu buxgalter vazifasini bajaradi. Ya'ni rahbar korxonada buxgalteriya bo'lsa, u korxona rahbari bergan yoki qanaqadir kengash qilgan qarorlar bo'yicha belgilangan loyihalarning hisob-kitobini amalga oshiradi. Moliya vazirligi ham xuddi shunday hisob-kitobni amalga oshiradi. Moliya vazirligida eng qiyin tomonlardan biri, ya'ni bizda hozirgi vaziyatda qiynab turadigan masala bu berilayotgan yoki taklif qilinayotgan loyihalarni ustuvor jihatidan belgilanishi. Ya'ni ehtiyojlar katta, boya aytib o'tganimizdek, rahbarlar hammasi o'z funksiyasini bajarish yoki qaysidir jihatlarni o'sha o'zining sohasidagi muammolarni hal qilish uchun byudjet mablag'lari zarur bo'ladi. O'shalarni prioritetini belgilashdi. To'g'rilash kerak deb o'ylayman. Nomar aka, o'zi shu bitta yana bitta qo'shimcha bor edi shu yoqda. Masalan, to'g'ri aytdingiz, siz biz faqat byudjetni taqsimlaymiz dedingiz-da. Lekin uni masalan tasavvur qiling, jamiyatdagi ijtimoiy kayfiyatmi, siyosiy o'zgarishlardan kelib chiqib turib, prioritetlar o'zgarib qolishi mumkin har xil vaziyatda. Masalan, saylov yil kelyapti, odamlarga pensiyalarni sal oshirib oliylarni sal oshirib yuborish kerak, yoki bo'lmasa qish yaqinlashyapti, sal gazlarga nimalarga ko'proq anaqa qorish kerak, subsidiyalarmi deganday narsalar bo'ladi-ku. Yoki bo'lmasa harbiylarni masalan militsiyalar shuncha pulimizni olib yotibdi, yoki harbiylar nima bo'lyapti, lekin hech bir anaqamiz yo'q. To'g'ri, u harbiy nima xavfsizlik muhim masala, lekin masalan u darajada pulimiz kerak emas. Asosiy masalan ozgina pulni bu yoqdan qisib turib ta'limga ajratib yuborsak, masalan oz masalan tasavvur qiling 4% deydigan bo'lsa GDPni 5-6% o'tkazilik deydigan mana shunaqa diskussiyalar qayoqda bo'ladi? Ya'ni bu ya'ni qonuniy jihatdan aslida oliy majlisda bo'lish kerak. Byudjetni taqsimlash nima? Byudjetni taqsimotni oliy majlis hal qilish kerak bu, ya'ni qonunchilar palatasi. Bu qonun jihatdan qayoqda bo'ladi va informalni jihatdan parda orqada qayoqda taqsimlanadi bu narsa? Mana shunaqa diskussiyalar. Endi Bezodiga biz endi agar byudjetni yana ozgina 2-3 yil oldingi tarixga qaytadigan bo'lsa, ahamiyat bergan bo'lsalaring, ya'ni ko'zlaring tushgan bo'lsa, 2019-yilgacha, ya'ni 20-yilgacha byudjetimiz prezident qarori bilan belgilangan. Ya'ni
makroiqtisodiy ko'rsatkichlar davlat byudjetining asosiy parametrlari to'g'risida degan qaror chiqadi har yili dekabr oyida. Shu jihatidan, ya'ni byudjetni shakllantirish, uni qabul qilish jarayoni, ya'ni Moliya vazirligi tomonidan byudjetnoma tayyorlanadi, ya'ni hisobga olinadi. Boyaga aytib o'tganimdek, normativlar bor, ya'ni shuncha yillardan beri o'sha obyektlarni saqlash uchun kelayotgan xarajatlar bor, o'shalar birinchi navbatda olinadi, chunki har birta qonunda ahamiyat bergan bo'lsangiz, ta'lim sohasidami yoki maktabgacha ta'lim yoki huquq muhofaza qilishmi, har birta o'sha sohani oid qonunda yozib qo'yilgan. Barcha xarajatlar davlat byudjetidan qoplanadi. Bu biz uchun asos, ya'ni tashkilotlarni saqlab turish uchun beriladigan mablag'lar qo'yiladi. Undan keyin O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti, Vazirlar Mahkamasi tomonidan qarorlar chiqadi. O'shalarda ayrim chora-tadbirlar belgilanadi. Ya'ni agar ular davlat byudjetidan moliyalashtirish belgilanayotgan bo'lsa, o'shalar olinadi asosda. Keyin byudjetnoma tayyorlanadi. O'sha byudjetnoma byudjet kodeksining 96 moddasiga asosan Vazirlar Mahkamasiga taqdim etiladi. Vazirlar Mahkamasi o'z navbatida 5 kun ichida uni hisob palatasiga, ya'ni tashqi ekspertizadan o'tkazish, ya'ni byudjetni nomani tashqi ekspertizadan o'tkazish uchun hisob palatasiga yo'naltiriladi. Hisob palatasi barcha makroiqtisodiy ko'rsatkichlarni, ya'ni shunga o'xshagan byudjetni qanday shakllanganligi bo'yicha o'zini xulosasini beradi Vazirlar Mahkamasiga. Vazirlar Mahkamasi shu xulosa bilan birga shu orada byudjetimiz, ya'ni hozirgi kunda bu qonun, o'sha qonun prezident administratsiyasi bilan kelishiladi, ya'ni ko'rib chiqiladi, o'sha prezident administratsiyasiga ham o'ziga yarasha departamentlar bor, shug'ullanadigan, ya'ni sohalar bo'yicha o'shalarga ham o'zlarining xulosalari bilan berib, o'shandan keyin bu narsa Oliy Majlisga kiritiladi. Hozirgi jarayon aytayapman. Bundan oldin bu prezident qarori sifatida chiqqan Oliy Majlisdan sodiroq qilib aytadigan bo'lsam, bilya galochka o'tgan oldingi yillar. Hozir esa biz bu qarorni qonunga aylantirdik, qonun shaklida, ya'ni davlat byudjeti qonun shaklida qabul qilinmoqda. O'z navbatida qonun Oliy Majlisga kiritilgandan keyin hozir shunaqa siz aytayotgan jarayonlar boshlandi. Ya'ni har birta deputat o'zida chiqqan hududlarni, muammolarini ko'tarib, o'sha soha qaysi bir sohada ishlab yurgan bo'lsa, o'sha sohalarning muammolarini ko'tarib, o'sha yerda hozir 2 yildan beri, ya'ni o'tgan yil va undan oldingi yilda shunaqa diskussion jarayonlar o'zi amalga oshyapti. O'shandan qonun ko'rib chiqilgandan keyin, ya'ni byudjetimiz ko'rib chiqilgandan keyin u yana Senat tomonidan ko'rilib, Senat ma'qullagandan so'ng prezidentga imzo qo'yish uchun kiritilmoqda. Yani. Demoqchimanki, oldingi davrda bunaqa diskussionlar kam bo'lgan, chunki byudjetimiz boyaga yana aytib o'tganimdek, unaqa katta bo'lmagan, ya'ni soha lagi yo'naltirish bo'yicha mablag'lar uni ko'p bo'lmagan, treninglarga asosan saqlab turishga ajratilgan. Hozirgi kunda esa bu jarayon o'zgarmoqda. Ya'ni Oliy Majlisda boshlangan, chunki oldingi yillarda biz masalan o'zim ham Oliy Majlisda qatnashganimda shu tegishli qonun ko'rib chiqilish jarayonida vazirliklarni zam ministrlari, ya'ni vazir o'rinbosarlari yoki moliyaviy jihatdan departamentlarning boshliqlari qatnashardi. Hozirgi kunda esa o'sha qonunga aylangandan so'ng bunda shaxsan vazirliklarni bosh rahbarlari ishtirok etishmoqda. Yana shu o'rinda aytmoqchimanki, bizda yana biz ko'rib chiqyapmiz, ya'ni bu yana takliflar tayyorlanyapti. Boyagidek byudjetni ikki qismga bo'lish, ya'ni bu
majburiy qilinishi lozim bo'lgan xarajatlar va ortib qolganini qaysidir O'zbekistonda rivoj yo'nalishlarga ajratilgan mablag'larga bo'lish. Endi ko'pchiligimiz ijtimoiy tarmoqlardan ham mana bu yerda aytib o'tdingiz, Trampni devor qurish bo'yicha nima uchun shuncha xarajatlar turganda bitta devor ko'zga qaratilyapti. Yoki bo'lmasa adashmasam Skandinaviya davlatini Daniya yoki Norvegiyada bitta zooparkdagi hayvonni nima uchun bittasini oldilar? Endi adashmasam jirafa bilan qaysidir ikkita hayvon do'st bo'lgan, bittasini olishgan, bittasini olishmagan. Nima uchun o'sha narsa parlamentda muhokama bo'lyapti? Chunki bu yerda shuncha xarajatlar turganda. Ular o'sha budjetini ikkiga ajratishdi, ya'ni qilinishi lozim bo'lgan xarajatni va qolgan qismini obsujdeniya. Mana shu Trump devori yoki bo'lmasa o'sha zooparkdagi hayvon ikkita bir-biriniga o'rganib qolgan hayvonni birga olib o'tishi bularning xarajatlari o'sha parlamentda ko'ringan. Ya'ni masalan, maktabni saqlab turish xarajatlarini ko'rish shart emas. Uni xohlaymizmi, xohlamaymizmi, uni qilishimiz kerak. Lekin qaysidir miqdorda mablag' bor, o'shani ya'ni ustuvorligi jihatdan o'shani belgilashimiz kerak bo'ladi. Rahmat Nurmon aka, juda ham keng ma'noda bugun mentoring bo'lyapti. Vaqtimiz ham ancha o'tib qopti, uzr, sizni vaqtingizni ko'proq olvordik, rejadagidan ko'ra. Nurmon aka, oxirgi shu bir savol sizdan so'ramoqchi edim, suhbatimizni yakunlashimizdan oldin. Siz mana Moliya vazirligida boya taqdimotida ham aytib o'tdingiz, bir necha imkoniyat bor. Ya'ni o'sha Koreya, Yevropa, Amerika davlatlariga borish imkoniyati bor. Yaponiyada ham bir necha grantlarni yutib, o'shalar orqali kelish imkoniyati bor. Ya'ni o'sha hozirda O'zbekistonda faoliyat yuritayotganlarga. Mana shu o'zingiz hozir Yaponiyada o'qib turib, nima deysiz? Sizdan keyin keladigan yoshlarga yoki o'sha vatandoshlarimizga qaysi davlatda o'qishni maqsad berasiz? Agar Yaponiyani maqsad bersangiz, nima uchun Yaponiyani ular tanlashlari kerak? Mana shu haqida bir to'xtalib o'tib, keyin kelajakda sizning yo'lingizni bosib o'tmoqchi bo'lgan yoshlarga maslahatlar berib o'tsangiz. Rahmat Jo'rabek aka. Nima uchun Yaponiya deganda, agar ochiqroqni aytsak, Yaponiya davlat xizmatchilari uchun nima desam, grantlari привлекательный deydi-ku. Qaysi jihatdan olsa, masalan, men ishlab yurganimizda talablari unaqa chuqur yoki jo'zki emas, ya'ni ma'lum bir imtiyozlar beradi davlat xizmatchilariga. Shu jihatidan yaxshiroq. Agar kimda imkoniyat bo'lsa, o'ylaymanki, avvalambor g'arb mamlakatlarida o'qishga harakat qilish kerak. Yoki masalan, AQShga, Germaniya, Buyuk Britaniya. Yaponiya ham to'g'ri, hozir 3-chi iqtisodiyot bo'yicha 3-chi o'rinda turadi. Yaponiyada ham juda ham nima desam, anaqalari katta imkoniyatlari, ya'ni Yaponiyaning yana bir ustun tomoni bu ijtimoiy jihatidan welfare deydi, ya'ni qulaylik yaratib bergan. Ijtimoiy sohaga qaratilgan ko'proq nima desam sizga? O'tish g'arb boshqa boyaga sanab o'tgan mamlakatlarimga nisbatan osonroq, imkoniyat kengroq bo'ladi. Masalan, uchun mening yoshim 34ga kirgan bo'lsam, menga shunday imkoniyat berilyaptida shu yerda o'qishga. Demoqchimanki, hozirgi kunda Yaponiyaning yana bir jozibador tomoni ularda ko'proq Osiyo mamlakatlarini
yoshlarni jalb qilishyapti. Iqtisodiyotini o'stirish uchun. Bular mana Xitoy bilan raqobatda raqobatlashgan, oldin Xitoydan ham oldinda turgan 2010-yillarda iqtisodiyot bo'yicha hozir shunaqa bularda raqobat bor, o'sha shu jihatlarini to'ldirish maqsadida ko'proq ahamiyat bermoqda. Mana yaqinda ham xabarlar tarqaldi, shu byudjetini kelgusi yilda Yaponiya davlat byudjetini ko'paytirsa, shu ta'lim grantlariga ko'proq mablag' ajratilmoqda. Bu degani yanada ko'proq mutaxassislarni jalb qilish maqsad qilib qo'yilgan. Shu o'ylaymanki, o'ziga yarasha har bitta davlatning o'zining ustunliklari bor. Misol uchun Yaponiyada hozir eslolmayman, qaysidir kimdir aytdi, hamma narsa hazrati inson uchun qilingan. Mana sharoitlarni ko'rasiz. Bu ham bir nima deydi? O'ziga yarasha ustun jihatlari bor. Hozirgi biz bosib o'tayotgan yo'llarni bular qaysidir yillar uch bosib o'tilgan. Biz bulardan ko'rib o'sha narsalarni nima deydi, o'zimizda o'sha shuni bir nima deydi, yaxshi tomonlarini yo'lga qo'yishimiz kerak, ijobiy tomonlarini. Rahmat kattakon. Yaponiyani, ya'ni O'zbekistonda o'zi ishlayotgan, o'qiyotgan kishilar nuqtai nazaridan yaxshi tomonlarini aytib berdingiz. Nafaqat shu, menimcha, men o'zim ham eshitganman, Yaponiya hukumati O'zbekistonda bank sohasini isloh qilish uchun juda ham katta grantlar ajratgan va o'sha o'qish imkoniyatlarini yaratib bergan. Keyin o'sha O'zbekistonni nuqtai nazaridan qaraydigan bo'lsak, o'xshash bo'lsa kerak Yaponiyaga. Ya'ni o'sha bular ham o'sha qiyinchilikdan o'zini bitta-bitta bosib o'tib yaxshilab kelgan bo'lsa, bizda ham shunaqa hozir juda ham qiyinchilik, ya'ni tariximiz menimcha juda ham o'xshash. Shu nuqtai nazardan albatta shu kelajakdagi vatandoshlarimizga Yaponiyani tanlab shu yerdagi o'qishlarini biza xohlaymiz. Nomon aka, bugun siz bilan mana 1,5 soatga yaqin suhbat qildik. Kattakon rahmat. Undan keyingi o'qishlaringizga, ishlaringizga, oilaviy faoliyatingiz hammasiga omadlar tilaymiz. Har doim sog' bo'ling. Vatandoshlarimiz uchun mana shu bugun mehnat qilib sarflagan narsalaringiz boshqa joydan albatta qaytib kelsin sizga. Rahmat kattakon. Rahmat Jo'rabek. Salomat bo'ling. Rahmat sizga.